Ozodlik. Bolalatib yolg'onni, haqning ko'zin o'ydilar. Hurlik degan insonni qurbonlikka so'ydilar. Olomon ham olqishlab, qiyqirishib, kish-kishlab, er tepishib, ko'k mushlab, yaxshilikka yo'ydilar. Azaldan to qadarga, bol qorishiq zaharga, ozodlik deb basharga kundaga bosh qo'ydilar. Bu qandayin tiynatki, bu qandayin qiymatki, bu qandayin ziynatki, shirin jondan to'ydilar.